سلام عليكم خواتي، أنا سلام عليكم. السلام عليكم. أي ما شاء الله. كشي بور تايرغان اللي غلب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقول ما أصل أرجع. وزم يوختر جان. حمر خاسيم ريسيب بلا ولا شما. خلينا جتي باستي. بري عالم كلهم جان حمر قور ولامس. ورطة تيم شو هذا حمر تايل ولامس. عمر تاك ناتشي قال قول ونامس Bu sabzavatlardı, göçlerdi. Bahçesine hapisende yazıp oluyoruz. Tabi kara burç. Mesurup kadar bir marotaba çıkarız bunu. Hop mu? Tabi yürüyüp olup gitmez gerek. Bunlar da torga biçige koşarız. Tabi kara universal pilpura. Az yine kariyandır. Tabi kara tuzandı. Rasa mayin qolmaymiz, xo'pmi? Lekin shashiga qimmat qildik-ku, u darajada mayin qolmaymiz. Sal yirik holatda qolish kerak. Bismillah. Tayyor. Sochlaring sunbul, ko'zlaring qora. Bismillah. Qiymamiz tayyor. Muhammadjon temayin buni, achchiq bu, xo'p? Ana endi bu piyozlarni ko'p yig'ib qo'shib olamiz alohida. Bu bulg'or qalampirlarni cho'pirdan chiqarib yuborsak bo'ladi. Bu mayda bo'lib ketganda boshqa, kubik turg'ib ichiga solganingiz boshqa-boshqa, ta'mi qandaydir bir boshqacha va chiroyli ko'rkam ko'rinadi. Ketdik. Kubik qilib turg'ib olamiz. Qo'l yemi? Qo'ymasiyo? Ha, nimaga? Tush pastga biroz chiqib ketdi, xamrayamiz u. Nima kerak bu? Ha? Solixon undan kelyapman deyapsizmi? Hidini qarang, hidini mana. Ha, yaxshilab ezing. Yayamizni hozir buni ezing. Ha, anasi qo'li tekkan narsa shirin bo'laveradi. Yosh bolani qo'li tekkan narsa borki, shu mazali bo'laveradi. Chunki bu ayb ish qilmaganda, gunoh ish qilmaganda. Murch bu taomdir. Lider qiladi, lider. Chochib tashlaydi. Apisayanda yozib qoldiringlar, kimga qanaqa retsept kerak? Qimmat retseptmi? Arzon retseptmi? Bepul retseptmi? Yo pulli retseptmi? Kam chiqimmi yo ko'p chiqimmi? Albatta yozib qoldiring. O'shinga qarab shifoga turgizamiz. Qiyma tayyor. Xamirni yoshib olsak, Muhammadjon pastga tushun endi. Tushun, tushun, tushun. Biroz chiqida va ketdim ikkita. Chiqma, chiqma Muhammadjon. Çıkma. Hamur qancha yupqa bo'lsa shuncha yaxshi.
Ana. Yuqqaligi. Ko'rdingizmi? Men ichida ko'rinyapman mana. Kvadrat shaklida kesib olamiz. Mana 550 550 qilyapsiz. Ko'ring. Razmer. Nachinkani lo'la kabob singari qo'yib chiqamiz mana shu. Burchakka moslab. Sochni, qarang suvini ham, sochni. Ana yana bir qatta ko'rsatayapman. Qayirdik, qayirdik. Mana bu tarafni shuni olib kelib, mana chukib qo'yamiz, mana. Tam. Mana. Konfet, konfet bo'lib qoladi. Xuddi shu holatda. Shuni olib kelib chukib qo'yamiz. Qarang bunisini ham. Shuni olib kelib bitta aylantirib chukib qo'yamiz. Bo'ldi. Mana qosqonlar yog'laymiz, gazni bosamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. Qani bosdi. Buni tepasidan bilasizmi nima qilamiz? Ozgina bulg'orni yerigi bor. Qachoramiz masjid bu qoqisku zo'r araman beradi. Va jambulda qurtilgani bor. Shek. Avtomat bo'ladi, avtomat. Taqdiring ko'zigudir. Ko'raverasan. Ne eksang ekkaning uraverasan. La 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 la. 30 daqiqa. Ish kunga qadar qarang bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Yaqinlashtiring, yaqinlashtiring. Tayyor. Qarang, keldi. Pishganda nejni bo'lib. Tayyor. Ideal. Bismillah. Shoshilma, shoshilma birachishga, shoshilma. Shoshilma. Achchig'im chiqaman, urib yuborgan odatim bor mana. Yaqinlashtiring. Yaqinlashtiring. Saharlik va iftorlik uchun albatta, albatta yaqinlaringizga, ota-onalarga. Qani Muhammadzo bosdik. Hop. Bismillahirrohmanirrohim. Nechmi? Qani ketdik. Yoqdimi? Ko'rasiz? Ko'ras? Yo'q. Muhammadzo yoqdimi? To'g'risini. Yoqdimi? Ha? Zo'r deb qo'ysizki, nima qilib qo'ysiz bu? Chertiyman deyapti. Ha. Yaxshi. Ol. Azizlarim, videorolik yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, shirin kommentariy qoldirib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib do'st yo'llanganga uzatib qo'yasizlar. Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qadringizni bilganni qadrdoni bo'ling. Sizga qarayapti hamma. Paka paka. Paka paka. Paka paka.